Nasıl hapa buldum? Assalamu alaikum. Hamage. Demek. Kim namadısı etsin? Lekin bana. Hazır tanıyızla. Ben arka fonda avam ben. Yaşlı kılıçtan tohtamiyelik deyimiz yok. Bugünkü künge. Ex-deputat deyişke mecbur mu? Hazır. Lekin insan. Birinci oranda insan. Birinci oranda. Remont qilyapsiz, Rasuljon? Bu yerdagi opamiz Veneropa, yangi yil shaharda. Veneropa, bular COVID'dan keyin yura olmay qolgan. Aha. Bir kichkina o'g'li bor. O'zingiz qilib beryapsiz. Ha, hojatxonalari ham yo'q bo'lgan. Alohida oshxona, o'shanga men bitta xona qo'shdik, hojatxona. Men beraman. Men bilan hammasini qilgansiz o'zingiz. Ya endi ustalar bilan hashar. Siz bilmadingiz, o'shna kiyinib olasiz-da damashni forma bo'lib. Ha, bulanı. Rasulov şişikleri sizlarga rahmat. Mana Rasuljon anaqa qilgandi. Hadiya qilishdi. Hadiya qilishdi mana Rasulov eshiklariga ham rahmat. Baraka topinglar. Mana bu buni bo'lib tashabsizlar. Buni qo'shdik. Qilyapsiz hammasini hozir, Rasuljon. Buni 10 kundan beri shu endi deputatlardan kelsak ham bari boshlagan ishlarni olib borish kerak, o'shanga. To'g'ri. Bu deputat bo'lganimiz uchun emas, prosta yani inson uchun qilyapsizlik, o'shaning uchun ishlar to'xtamaydi. Ben bu yerga anaqa qilaman. Oxirigacha qilamiz. Hammom, hammom. Yo'q, o'sha xonadon mana shu kichkina. Opa chiqolmay qolganlarda tashqariga. O'shani mana ko'pchilik yordam bilan bo'yapti. Gap yo'q, Rasuljon. Ichkarisi mana buni hammasini boshqonlarda ham chiroyli qilib qo'yaman. Mana ikkita xona bo'ldi-da endi. Yo'q. Kirib chiqadi. Mana oynam deb qo'ydiryapti. Gap yo'q. Bu tuzi ishlashyapti. Mayli, ishlayaptilar, maza qilib. Mana bunda. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Toz ham davolatdingiz u ayollar. Men kela olmadim fermerlar kelganiga. Ha, Starmed klinikasi iltimos qildik, homiylar 10 kun yotib davolanib chiqdi. Bugun olib chiqib, hozir do'stim o'rtog'inikiga qoldirdik 3-4 kun, 3-4 kun ichida buni yangi yilgacha chiroyli qilib hammasini bitirib, ana keyin ko'chirib olib kelamiz. Imida jimida hech kimga ko'rsatmay, hech kimga yalmay, o'zingizni kuchingiz bilan, homiylik bilan qilayotgan ishingiz. Manlik yo'q, deputatman deyish yo'q. Siyoshka qilib, chiroq ko'taramiz, bugun ana qolib keladi. Ozgina qoldi. Xudo xolasa. Boshlagan ishimiz bu yerda, keyin yangi yo'lda Gulbahor pastida bir uysiz oilamizga uy qurib beryapti dedik. Uni ham xudo xolasa oxiriga yetkazib berdi. Rasuljon, Alloh rozi bo'lsin. Bu ko'chaga suv totkizib kelyapti ana elektr. Alloh rozi bo'lsin. 400 metrdan oshiq, stavbala 10 toz oldi, gaplashdik. Hammasi homiy yordamdan bo'lyapti hammasi. Lekin bitta gapda turasizda shunisi bor. Bitta gapirgan gapingiz bilaman, bitta gapirgan erkakni gapi bitta deb. Davom ettiramiz, necha? Hammasini, xudo xolasi. Yaxshi odamlar ko'p qo'llab-quvvatlab yordam berib turishibdi. Bizlar shu hay-hay, davayte, davayte deb turibmiz. Rasuljon, siz necha yildan beri bilaman? Sochingizga oq tushdi. Sochga ham oq tushdi, ukajonim, mana. Baribir yigitchilikda bo'lib turadi hamma narsa, lekin yo'q, endi nimaki bo'ldi, qaror u meni qarorim, sizni qaroringiz, to'g'ri. Meni eng o'zimni hurmat qilganim bu meni erkim. Men shunday qaror qildim, lekin o'sha qaror qilamanmi boshqami, bu shu ishni o'ylab yurgan edim. Birinchi shu vaqtim bo'lsin kelib davom ettirayotganim shu hozir. Vaqtga qarab, o'sha anchadan beri vaqtingiz bo'lishi bilan bu yoqqa kelar ekansiz-da, ha, qarang. Boya ana Venera opani uyda o'tib yashaydigan opani olib chiqyapman bansadan. Siz ishdan ketibsiz-ku, endi haliyam kelib yuribsizmi dedim. Men aytdim, sizga ana kelib siz bilan ishlayotganim bu meni ishni anaqamga bog'liq emas edi-ku, bu faqat odamgarchilik yuzasidan. Turchun berdi bobosi. Bilasiz shu. Alloh rozi bo'lsin, Rasuljon. Ishlarni oxiriga yetkazib qo'yishim kerak. Yangi yilgacha nasib 3-4 kun ichida mana chiroyli bo'lib bitardi, xudo xolasa. O'zlariga surpriz qilib bermoqchimiz o'zlarini. Yangi yilga. Ha, olib kelmadim-da, keyin birato'la bitadi. Bu ayol. Bitqazib. Ha,
Hacet xonasiz juda qiynalgan, yig'lab chiqdi o'sha. Mana hacet xona. Bu yerda. Ha, bu yerda bo'lgan. Yo'q da, ha, yo'q, ha. Mana polnisni hozir tashqa qilib berasiz-da, ha. Mana bu yerga tekislab, ha. Yorug'lik, ay hacet xona dush hammasi ichkarida bo'ladi, ana. Nasibsa kelajakda kelin olaman desa ham, menimcha. Kichkina, kichkina anaqa qilib bo'ladi-da, ozgina bo'lsa ham. O'g'li maktabda o'qiydi, yoshi endi necha? Rasuljon, rahmat. Mayli. Bizni faqat bizdan yaxshilik. Yiqqanimiz nima deydi? Qoladi, qilganimiz ketadi o'zimiz bilan shu. Xuddi shunaqa. Shunaqa nimadir qilaylik. Lekin siz haqiqat go'y, hamisha haqiqat uchun bilmadim hozir qanaqa. Men bilasizmi, hozir bitta narsani o'ylayapman. Oddiy fuqarolarga og'ir bo'lib qoladi, qiyin bo'lib qoladi. Sabab bizada deputat deganda men masalan ikkita deputatni bilardim. Bittasi Jahongir To'laganov, birinchisi siz. Har doim yordam qiladigan, birovni o'rnini birov bosadigan bo'lgan doim. Bo'lgan, to'g'ri bu gaplaringiz ham.